Telegramda bot yasash. Menimcha ko'pchilik qiziqqan mavzu. Aynan bu mavzu bo'yicha biz bir nechta videoda to'xtalib o'tganmiz. Telegram bot yaratishni bot fazlarda o'rgangan edik. Birinchi video. Kanalimizdagi eng mashhur video desa ham bo'ladi. Demak, siz bilan Sendorus, bugun biz siz bilan Telegram bot, ya'ni fayl saqlovchi va majburiy obunaga ega bo'lgan ajoyib botni yasashni o'rganamiz. Ushbu bot bilan siz osonlik bilan istalgan faylingizni saqlashingiz va undan link olib, linkni do'stlaringizga ulashishingiz va ularni kanalingizga obuna qilishingiz mumkin. Bu holatda siz kanalingizga obuna yig'ish nisbatan osonlashadi. Demak, biz boshladik. Demak, hozir men bu ishlarni kompyuterda qilaman. Chunki kompyuterda menga sal qulayroq bo'lgani uchun, chunki sal telefonim qotadi bunaqa holatlarda. O'zingiz xuddi kompyuterda men bajargan narsalarni telefoningizda takrorlagan holatda sinab ko'rishingiz mumkin. Demak, Telegramga kiramiz. Telegram desa, bu yerda linklar, kerakli linklarni saqlab qo'yganman. Demak, birinchi o'rinda mana bu yerda repo. Bu linklar hammasi video ostida bo'ladi. Video ostida opisaniyasida mana bu yerda pastda pastki qismda turadi. Opisaniyani ochsangiz, demak, birinchi o'rinda bizga repo kerak bo'ladi, GitHubdagi kod. Keyin esa sayt, mytelegram.org va ikkita bot. Botfather va tigidspot. Demak, barcha linklar video opisaniyasida qoldiriladi. Demak, birinchi bo'lib repodan boshlaymiz. Repository bu bizga kerakli bo'lgan kod hisoblanadi. Mana bu yerda ko'rib chiqishingiz mumkin, GitHub yordamida ochiladi bu yer. Kodni skachat qolish usulida qilmoqchimisiz deb savol bersangiz, yo'q, bu usul ancha qiyin. Bu usul sizni ancha o'ylantirib qo'yadi, shuning uchun bu usul bilan davom etmaymiz. Pastroqqa tushamiz va deploy to Heroku. Deploy to Heroku tugmasini bosamiz. Va bizda Heroku platformasi ochiladi. Heroku platformasi bu Python'ni qo'llab-quvvatlovchi ajoyib server desa ham bo'ladi. Hosting. Demak, Heroku'dan mana bu yerdan o'zimizning ma'lumotlarimizni kiritib registratsiya qilamiz. Agar registratsiya qilmagan bo'lsangiz, rolingizni, kontrolingizni va hammasini kiritib create free account qilishingiz mumkin yoki da login qilishingiz mumkin. Men login qilaman. Chunki accountim bor Heroku'da. Heroku'da aniqrog'i. Va bu yerdan login tugmasini bosamiz. Continue. Verify bo'limiga o'tib ketdik. Açmayana. Shunchaki Heroku'ga kirdik. Notor bo'limiga o'tib ketdik. Demak, bizga mana bunaqa oyna ochiladi. Telefoningizda ham shunaqa oyna ochilishi kerak. Demak, birinchi bo'lib app name ni kiritamiz. Bizga kerakli bo'lgan dastur nomi. Demak, tigrap.us/files deganini ochib qo'ygan edim oldin. Shoshmang. Kichkina harflarda caps bosilib qopti. tigrap.us/files. Demak, to'g'ri keldi. Mana bu yerga o'zingiz xohlagan narsani yozishingiz mumkin. Bu yerga unchalik ahamiyatga ega emas, shunchaki o'zingiz aniqlab olishingiz uchun regionni United States'da qoldiraveramiz. Demak, mana bu yerda esa admins degan holat joy ochiladi, joy chiqadi aniqrog'i. Admins ne esa biz TID spotga kirish orqali o'z ID'mizni aniqlab, demak, start tugmasini bosamiz. Demak, TID spotga yo'naltiramiz, prompt xabarimiz format qilib. Demak, IDs only tugmasini bosamiz. Meshkaga e'tibor bering, qayerda turganligiga. Demak, ID bu bizning ID, forward ham bizning ID, o'zimning ID'm. Demak, ID'mni kopyalab qolaman va mana bu yerga qo'yaman. Endi esa API hash. API hash bu nima? Bu biz uchun kerakli narsa, o'zimizning nomeramizdan mytelegram.org sahifasiga
ro'yxatdan o'tgan holatda o'zimizning API hash va app ID'mizni aniqlab olishimiz mumkin. Aynan men buni ancha oldin bajarib qo'ygan edim. Agar ma'lumotlarim turgan bo'lsa, afsuski turmagan ekan. Demak, mana bu yerga o'zimizga kerakli bo'lgan nomerni kiritamiz. Kiritganimizdan so'ng bironta nomer olaylik hozir. Deylik, mana bu akkauntim nomerini olamiz. Kiritamiz va next tugmasini bosamiz va bizga potvrjeniye kodi keladi. Potvrjeniye kodini kopirovatib olamiz va mana bu yerga qo'yamiz. Demak, remember me sing in qilamiz. Demak, endi esa API development tools bo'limini ochamiz. Agarda meni pullik video dasturlarini ochganlar, sotib olganlar bu videoni ko'rayotgan bo'lsa, salom. Bu narsadan biz oldin foydalanardik. Demak, API hash. Buni kopirovatib olamiz. Va mana bu o'yiniga qaytamiz. Nima bo'ldi o'zi? App name o'chib ketdi shekilli. Tigrapus files jon deylik. Admins ga boyagi ID'ni kiritamiz. Bu accountning keragi yo'q. ID spotga kiramiz va ID'mizni qaytarib olamiz. Mana bu yerga qo'yamiz. API hashni mana bu sahifadan olib qo'yib olib bu yerga qo'yamiz. Va app ID ham mana bu tepada turibdi. Uni ham olamiz va mana bu yerga kiritamiz. Telefonda bosib turgan holatda kopirovat qolishingiz mumkin. Channel ID. Endi esa kanalni ID'sini databaza kanal qilishimiz kerak. Kanalni ID'sini kiritamiz. Demak, databaza kanal istalgan kanalingizni ochib qo'yishingiz mumkin. Masalan, men ochib qo'yganman. ID database deb oldin o'zim uchun bot ochgandim, agar ko'rganlar bo'lsa, aynan shu uchun ochib qo'yganman. ID database o'zingiz privatni kanal bo'lishi mumkin. Privatni kanaldan ham ochib qo'ysangiz bo'ladi. Hay degan so'zdan esa ID sigli botga yo'naltiramiz. Ya'ni forward qilamiz. Forward qilganimizdan so'ng, ID spotni ochib ko'rsak, ID only ni tanlaymiz va mana bu yerda forward details da mana kanal ID turadi. -100 dan ol keyingi narsani kopirovatib olamiz va mana bu yerda -100 dan keyin kiritamiz. For sub channel ID or channel agrob you want enable for sub. For sub. Ya'ni bu majburiy obuna. Majburiy obuna uchun botimizni o'sha kanalimizga obuna qilishimiz kerak. Telegraf O'zbekistondan bironta postni ID stigiga jo'natamiz va stigi IDsdan yana IDs onlyni tanlab Telegraf O'zbekiston o'zini olamiz. IDs 100 ID kiritildi. Agar buni 0 qilib qo'ysangiz, hech qanday majburiy obuna so'ramaydi. Demak, owner ID ni ham o'zimiz ID'miz. O'ziga bot qilib ochgan ID'miz, kiritib qo'yamiz. Start message ni bu yerda o'zingiz kiritishingiz mumkin. Salom. Men Sindoruz boti bo'laman. Deb yozib qo'yishingiz mumkin. Demak, bot token. Endi esa bizga bot fuzzer kerak bo'ladi. Bot fuzzerga kiramiz. Birinchi videoni agar videoni ko'rmagan bo'lsangiz, Telegram kanalimda bot yasash bo'yicha videoni ko'rib olib, bot yasashni o'rganib qilishingiz mumkin. Demak, new bot komandasini kiritamiz va bu yerga bot nomini kiritamiz. Sindorus files bot. Endi esa bot username. Sindorus files pastki chiziq bot va bizga bot API tokenini beradi. Tokenni olamiz va mana bu yerga qo'yamiz. Endi esa deploy app tugmasini bosamiz. Kutamiz create app, configure, build app, I'll build lock. Build lockni kutamiz.
Kutamız. Demek eğer de benim videolarım kızık olsa, beni başka platformalarda ham kuzatışını maslahat veremem. Biz TikTok'ta 50 min tamız. Instagram'da yok mu hazırca? Telegram'da ise Tigrafuz kanalı 9 minden ziyat abunacı gege bölgen kanal. Sizni o'z kontentlari bilan kutib turibdi. Agarda qiziqayotgan bo'lsangiz, Telegramda alohida, TikTokda alohida va YouTubeda alohida kontentlar bo'ladi. Siz bilan esa doros, demak, Deploy Heroku tayyor. Endi esa Manage App tugmasini bosamiz. Demak, ko'rib turganimizdek, bizga mana bunaqa oyna ochiladi. Keyin esa Sendoros Files botni Tigrafuz kanalimizga admin qilamiz. Tigrafuz kanaliga meni channel açıp o'zimizning majburiy obuna kanalimizga admin qilamiz. Bot linkini kiritib mana shunaqa holatda admin qilamiz. Va bundan tashqari data baza kanalimizga obuna qilamiz. Admin qilamiz meni channel administrators administrator channel file spot va okay. Save. Demak, admin qildik. Admin qilganimizdan so'ng mana bu yerga qaytamiz va resurs bo'limini ochamiz. Resurs bo'limida esa mana bu yerga qalamchani bosib, buni yoqib qo'yib, confirm qilamiz. Va more bo'limini ochib, wave logs qilamiz. Kutamiz. App Rocket. Demek botumuzga qaytdamiz. Botumuz qani? Sendoros Files bot start tugmasini basamız ve bizga about me. Salom, men Sendoros'un botuman. Xullas shunaqa. Demek botda mana shunaqa o'yinga chiqqandan so'ng biz bironta faylni botga jo'natamiz. Mana bu yerda bizga link berildi. Demak, database kanalimizga qarasak, database kanalimizda mana bu fayl tashlangan bo'ladi. Sendoros Files bot, agarda bir nechta faylni batch qilmoqchi bo'lsangiz, birga jo'natmoqchi bo'lsangiz, batch buyrug'ini jo'natamiz va database kanalidagi bir nechta xabarlarni yuboramiz. Demak, mana bu forward last message. Bir nechtasini bir vaqtga kiritib, bir nechta faylga mana shunaqa link olib, start bosib, bemalol qilishimiz mumkin. Ikkita faylni qabul qilishimiz mumkin. Xullas, xuddi shunaqa, bu yog'ini o'zingiz hal qilib olasiz. Demak, siz bilan Sendoros bo'ldi. Bundan da keyingi videolar bundan ham qiziq bo'lishi mumkin. Shuning uchun bizni kuzatib boring. Agarda bu bot ishlamay qolsa, bu bot ishlamasligiga men kafolat bermayman, chunki bot menga tegishli emas. Botni anosi kodi. Xullas, har doimgidek. Xayr, ko'rishguncha. Bizni kuzatib boring, TikTok kanalimizga obuna bo'ling. Va Telegram kanalimizga ham.